Assalomu alaykum, Brothers Truck Shopga xush kelibsizlar. Bizda xizmatlar oldi. Keling oldi. Hamma xizmat ishlari bor. Bu tomonda biz moy almashtiramiz. Любой moy xili bor. 10W30, 5W40 Ratel ishlatamiz. Hamma filtrlar original. Keling. Mana bu yoqda hozir ABS ishi bor. Elektrik ABS ishdan qilamiz. Marhamat, bu traktor bushini qoqilyapti. Keyingi traktor полностью suspension chiqyapmiz. Keyin qoqyapmiz, eshik qoqyapmiz, balonlarni almashtiryapmiz. Marhamat, biz alarm apparatlarimiz ham bor. Keling. Mana bu traktor biz alarm apparatlarimiz bor. Buni hozir kubog'a qo'yganmiz klientlar uchun. Marhamat, bu ham xuddi shu. Keeping, лобовой hamma turi trak almashtiramiz. Volvo, Freightliner, Kenworth, Peterbilt, hamma лобовойlar bizda stokda bor. Balans mashina, любой xil tayr balonlarimiz bor. Steel tire, drive tire, trailer tire balonlarimiz bor. Yuring ketib ko'chaga endi. Ishlarni ham ko'rsataman. Mana лобовойlar, любой tur лобовойlarimiz bor, dramlarimiz bor, sizlarimiz bor, oldi, orqa. To'yimizda muammo umuman yo'q. Bundan tashqari treylerda ishlaymiz. Treyler, balon, bushing, dram, alignment, airbag ustida ishlaymiz, tandem ustida ishlaymiz. Body work ham qilamiz. Marhamat, mana bugun treylerni qabul qilganmiz. Ko'prikni urgan mashina ham tuzatamiz. Aha. Tak, bu bizada body zona bo'ladi. Bu yerda biz body traklarni remont qilamiz, aksida bo'lgan traklarni bo'yaymiz, zapchastlarni almashtirib bera olamiz. Zapchastlarni o'zini baslarni qilib beramiz. Misol bu trakda oldi balon yorilgan edi, yorilgandan kut sinib ketgan, bamper sinib ketgan edi va cover steplari sinib ketgan edi. Mana biz hozir almashtirdik. Keling. Mana rezultat. Oldi bamper almashtirdik. Hozir fara qo'yib beramiz. Inshaalloh kukulka bo'ladi, shundan chiqib ketadi. Dirgordlarimiz bor. Nimasi? Ha. Любой trakka tushadi dirgordlarimiz bor. Freightliner, Volvo, Peterbilt, Kenworth. Kelaversa marhamat. Bu yoqda ham mana bu ish bo'lyapti bizada. Ishlab borasiz. Trak aksident bo'lgan. Yon tomonni urilgan, mana eshigini ham hozir almashtiramiz, yangi eshik qo'yamiz. Shuni ham bo'yab, sirtini zavodga basant qilib beramiz. Mana marhamat. Endi marhamat, stokda sizlar drive tayyorlar bor. Trailer tayyorlar bor, Michelin ismi, Bridgestone ismi, Firestone, hamma brend tayyorlar bor. Mana ofisga kiramiz. Ofisimizga marhamat. O'zi sotrudniklar bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu. Bu bizning driverlar uchun waiting room. Hamma odoblar bor, divan, stol, stul, televizor. И любой zapchast mana. Dirgard kerakmi sizlarga? Hamma narsa zapchast o'zimiz stokda bor. Kelaverasiz. Aha. Katta rahmat Feruz aka. Bo'ldi aka, sizga ham rahmat за внимание. Aha. Sog'lik bo'ling.